Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Bugungi sanoat qurilish materiallari uyushmasi tomonidan o'tkazilayotgan brifing qurilish materiallari sohasida kadrlar tayyorlashga bag'ishlanadi. Sohadagi umumiy band xodimlar soni 140 ming nafarni tashkil etadi. Shundan 7 ming nafari ma'muriy boshqaruv xodimlari, 21 ming nafari muhandis va texnologlar, 112 ming nafari ishlab chiqarish xodimlari hisoblanadi. Qo'shimcha ishchi resurslarga ehtiyoj 50 ming nafarni tashkil etadi. Shundan 40 ming nafar o'rta maxsus ma'lumotli mutaxassislar, ya'ni sement maydalovchi, klinker kuydiruvchi, mashinist, konchi, toshtarosh, shinasoz operator va boshqalar. 10 ming nafari oliy ma'lumotli mutaxassislar bo'lib, ular kimyogar, texnolog, muhandis, energetik va boshqalar. Bugungi kunda respublikamizning 21 ta oliy ta'lim muassasalarida sohaga kadrlar tayyorlanmoqda. Respublikadagi muhandis, texnik yo'nalishdagi oliygohlar tomonidan hududlar ehtiyojidan kelib chiqib, aniq yo'nalish va tarmoq uchun xorijiy oliygohlar bilan birga muhandis va texnologlar tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Jumladan Toshkent arxitektura va qurilish instituti tarmoqda Turkiyaning ixtisoslashgan oliygohlarini jalb etgan holda muhandis va texnologlar tayyorlaydi. E'tiborlisi 2026 yilga qadar qurilish materiallar sohasi uchun 10 ming nafar oliy ma'lumotli mutaxassislar, kimyogar, texnolog, muhandis va energetik va boshqalarni tayyorlaydi. Respublikaning 16 ta professional ta'lim muassasalarida qurilish materiallari ishlab chiqarish sanoati bo'yicha mutaxassislar tayyorlayotgan kasb-hunar maktablari va kollejlari bilan hamkorlikda 2026 yilga qadar 40 ming nafar o'rta maxsus ma'lumotli mutaxassislar va ishchilar tayyorlashga erishiladi. Uyushma O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasi, O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi huzuridagi Fuqaro muhofazasi instituti, Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi, O'zbekiston Respublikasi Bank moliya akademiyasi, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi El-Yurt Umidi jamg'armasi, O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi huzuridagi IT Center, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti malaka oshirish markazi, Toshkent shahridagi Turin Politexnika universiteti huzuridagi kadrlar tayyorlash va malakasini oshirish markazi bilan o'zaro hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Tarmoqda kamida 5 yil stajga ega bo'lgan fuqarolarni sirtqi va kechki ta'lim shakliga suhbat natijalariga ko'ra tabaqalashtirilgan to'lov kontrakt asosida o'qishga qabul qilishda har yili 100 tacha o'rin ajratilmoqda. Usonat qurilish materiallari uyushmasi tomonidan 2019-20 o'quv yili uchun 82 nafar, 20-21 o'quv yili uchun 48 nafar, 21-22 o'quv yili uchun 10 nafar, 22-23 o'quv yili uchun 22 nafar xodimlarga jami 162 ta tegishli tavsiyanomalar berildi hamda ular oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilindi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumot shulardan iborat edi. Rahmat.